Agar uyda ekler shirinligini tayyorlayotgan bo'lsanglar, ko'tarilib, ichlari bilan shunaqa g'ovak bo'lib pishmasa, bu video aynan siz uchun saqlab oling. Yashiradigan sirlari bilan aytdim. Idishimizga sut, sariyog' yokida margarin, tuz, shakar gazga qo'yamiz. Shu desanglar, gaz o'chgan ekan. Keyin qo'shnilardan plita olib kelasizlar. Massamiz qaynab chiqqandan keyin un solib, yaxshilab aralashtirib turamiz. 3 daqiqa tinmasdan aralashtirganinglardan keyin o'z tagiga oladi. Shunda xamir tayyor bo'ladi. Xamir sovigandan keyin tuxum chaqamiz. Oxirgi ikkita tuxumni atalab chaqib yuborsanglar, yanada xamiringlar yaxshi chiqadi. Xamir shunaqa qo'lga yopishadigan, cho'ziluvchan bo'lishi kerak. Konditer qopchalariga solamiz va o'zinglar xohlagan shaklda chiqarasizlar. Endi esa eng nozik joyiga keldik. Ko'pchilik pishirishda xato qiladi. Qizib turgan duxovkada 15-20 daqiqa 220 gradusda pishirib olamiz. Eklerlarimiz ko'tarilib bo'lgandan keyin 150 gradusda 25 daqiqa pishiramiz. Endi esa pulli kurslardan o'rgangan, suyulib ketmaydigan мороженое krem tayyorlaymiz. Qaymoq, молоко hamda bir qoshiq shakar sovoramiz. 15-20 daqiqa muzlatgichda muzlatamiz. Mikser qilamiz. Boshida suyuladi. Keyin esa shunaqa qattiqqina krem bo'ladi. Eklerlarimiz duxovkada paytda duxovkani ochish umuman mumkin emas. Man kremimni ikkiga bo'lib oldim. Yarmiga mini eklerchalarimni solib aralashtirdim. Qolganini esa eklerlarimiz ichiga joylashtirdim. Endi ko'chadan 69 mingga ekler sotib olmayman, qizlar. Shu retsept bilan tayyorlasanglar, sizlarda ham aniq o'xshab chiqadi. To'liq proporsiyalarni описание da yozib qoldim.